Rahmat. Ahror akam har doim o'zi kelib olib kelyapsan, men kelyapsan derdi. Mana bugun choyxonasi bor edi, oshib choyxonada o'tiribdimi deyman. O'zimiz boshlaymiz azizlar. O'zim olib borganimga nima yetsin, hamma uyda dasturi fayzli o'tadi. Assalomu alaykum azizlar, bizni tomosha qilib turgan qadrli yurtdoshlar. Hamma uyda dasturi yana efirda. Bugun ajoyib suhbat, ajoyib ko'rsatuv sizlarni kutmoqda. Ajoyib san'atkorni taklif etganmiz azizlar, vodiydan, Farg'onadan tashrif buyurganlar. Sidotli ijodlari tan olingan xonandamiz Ziyohiddin Mullajonov. Marhamat. Assalomu alaykum. Ziyohiddin aka, xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yana bir bora xush kelibsiz. Ziyohiddin aka, bu farzandlaringiz Kamoliddin hamda Shohjahonni ham taklif etgandik. Ularni ham olib kelganmisiz? Ko'rinmaydilar. Mana sozandalar bilan birga o'tirishibdi. Ha, bu yoqdan bular. Kamoliddin. Yo'q, bular bizdan emas bular. Bizniki mana Shohjahon, Kamoliddin. Kamoliddin, Shohjahon kelinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Suhbatimiz ham ko'zi ham ko'rmas ekan, uni yonida o'tiribman, tavba qildim. Assalomu alaykum, Ziyohiddin aka, yaxshimisiz? Xush kelibsiz aka. Ko'pdan beri kutyatuvdik. Marhamat. Kamoliddin. Sozandalikka bir havasingiz ketibdi-da. Ha, o'tib oling unda. Ko'rsatuvimizda xush ko'rdik. Xush kelibsizlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi keldinglarmi? Allohga shukr, rahmat, rahmat. Endi ozgina hazil qildik-da sizga Sardor. Bir kayfiyat bilan boshlaydik. Kelishib olib. Ha. Kayfiyat qanchalik bir ijodga ta'sir qiladi? Kayfiyat ijodga nima desam bo'lar ekan endi. Kayfiyatda Xudo xolasa hammasi chiroyli bo'ladi. O'sha o'ylagan narsalaringiz, ishlayman degan narsalaringiz şu kayfiyatga hammasi bog'liq. Asarlar chiroyli chiqaraveradi. Chiroyli chiqarilaveradi. Sozandalarimiz bilan kelishgan holatda shu kayfiyatimiz zo'r qilsak, chiroyli chiqadi. Ziyohiddin aka, aynan milliy mumtoz. Mana shu Farg'onani, Marg'ilonni muhiti ta'sir qilganmi? Yo oilada mana shunga ko'proq urg'u berilganmi? Nimaga endi? Milliy qo'shig'imiz. Endi milliy qo'shig'imiz avvalambor shu ota-onamiz milliy san'atimizni yaxshi ko'rishardi. Alloh rahmat qilsin ularni. Shular sababli biz ham shu yo'nalishni tanlaganmiz. Avvalo uyda akam doira cholardilar. Ularni orqalaridan men ergashib shu san'atni yo'lini tanlab, avvalo birinchi doira cholib, keyin shu ustozimiz bor edi, Rahmiddin Qipchaqov. Shu qo'shiqchi doira chalib qo'shiq etmaydi, shu torcha olish kerak, tambir olish kerak deb mana shu rubob darsligiga berganlar. Shu bo'yi mana Allohga shukr, mana ijoddamiz. Nega doira chalib aytib bo'lmaydi? Usuldan chiqib ketib qoladimi doira shunda? Yo'q, men noto'g'ri tushundingiz. Hozir birinchi bo'lib doira bilan boshlaganman qo'shiqchilikda. Doirada chalib qo'shiq etardim-da mahallalarda, to'y-to'ychoqlarda. Aytarim, keyin o'shanda aytdilarki, o'sha ustozimiz yo doira yo tambir yo torchalib qo'shiqchi etish kerak degan. Keling, so'z isboti bilan bularga savol bermoqchi edingiz-a, bir doiradan bir zarbli sado eshitsaylik ozgina. Yoshlikdagi hunari bilan. Eslab yoshlikni. Bo'ladimi? O'zim olib beraman, Ahror aka o'tiribsiz. Iloji ham yo'q endi. Imo ishora qilyapman. Radiguli olib beramiz. Hozir chalalar kimdan ish qilib? Haralgay mushkila anbar Kamdan jonu kamda Zidat qurolay zar Kamdan jonu kamda Boshiga soya bog'l Qo'qlar tazmaylarlar
kendin canan ülkemde. Bu taplar tezmeylerle köçemden canan ülkemde. Doğranı verir oranız indir. Ben komalı dinge... Uzundan toktayım. Bana şu koşuk aittiler ki, koçamdan canan otken. Bana şu koşuk uzun yanımda oğlu burayı doyuranı. Sizge maşhurlik olup giden. Koşuk'un yaralış tarihi, üstazımız İlmurat Ageslamov. Bizge bu koşuk'u üstazdan, Kemal'dan, Ege Rahimif'ten sonra bergenler avalan var. Kızları şu şagirdiz, şu koşuk'u icra kılaman yaptıdıp. Ustozimiz so'rab berganlar. Bu ham endi hali telefon orqali bo'lganda, ustoz bilan muloqot qish fasllarida ustoz Farg'ona, Namanganda bo'lardilar. Shunda telefon orqali so'ralgan. Shu qo'shiqdek so'rab, keyin magnit tasmasiga yozib, ijro qilib, ustoz duolarini olib ijro qildik. Eshitib ko'rganlar birinchi. Yo'q, eshitmaganlar. Eshitmaganlar. Endi televideniya orqali eshitganlar. Endi u paytda hali qish faslida ustoz Namanganda bo'lganlar. Keyin o'sha telefon orqali duo qilib aytganlardan keyin bu qo'shiqni yozib elimizga, xalqimizga ijro qildik. Allohga shukr, mana ustozga yoqdilar. Ustozga ma'qul keldilar, duo qildilar. Boshida otangiz Toshkentga konservatoriyaga topshirib, shu yerda tahsil olib, shu yerda ijod qilishingizni xohlagan ekanlar. Shu rostmi? Albatta. Bunga sabab nima bo'lgan? Vodiyda ham chinakam artistlar va ustoz san'atkorlar bor. O'rgansangiz bo'ladi u yerda. To'g'ri. Endi niyatimiz shu Toshkent davlat konservatoriyasida o'qish bo'lgan maqsad. Maqsadimiz ota-onamiz ham shuni xohlashgan. O'shaning uchun shu san'at bilim yurtlarini o'qib, betga Toshkent davlat konservatoriyasiga o'qishga kirib, shu yerda ustozlarni qo'llarida o'qidik. Bu yerda Nishon Mahmud aka Shorahmetovni qo'lida o'qidim, rubob darsligi bo'yicha. Allohga shukr, mana ijod shetda qilib yuribmiz mana. Farzandlaringiz Kamoliddin, Shohjahon bu necha yoshdan yoningizda hamrohlik qilib yurishdi? O'zlaridan so'raylik. Bu Kamoliddin hamma sulola o'zi san'atkorlarga gap taqilar ekan. Qarindoshlar akam deb aytib o'tdilar. Sizlarda qiziqish qachondan boshlangan? Bolaligimizda shu otamni bir uyda shug'ullanib o'tirardilar. Tortchi sozni olib, qo'shiq bastalardilar, ustozlarning qo'shig'ini ijro qilardilar. Shu uydagi muhitni ta'siri bo'lsa kerak, shundan qiziqish uyg'ongan. Keyin atrofimizdagi odamlar aytardi ko'p, "Otang yaxshi xopiz." Deyishardi. Shunga qiziqib, ustozlarimizni audio tasmalarini eshitardik. Shu qiziqish shu oilaviy muhitdan bo'lsa kerakdi. Ha, Ziyoqiddin aka ham qarshilik qilmaganmilar? Ziyoqiddin aka Farg'onadan qarshilik qilmagan. Qarshilik bo'lmagan. Faqat aytganlar bu san'atdan olinish qiyin bo'ladi. Yaxshilab o'ylashga ko'zing yetsa qilish kasbdi. Qo'lingdan kelsa qil deganlar. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilganmiz. Ozgina o'qidik. 2011 yili Toshkent madaniyat kollejiga topshirdim. O'qishga qabul qilindim. Keyin bu yerda o'qib 2014 yilda O'zbekiston davlat konservatoriyasiga o'qishga qabul qilindim. Bu yerda ko'plab ustozlar, O'zbekiston xalq xopizi Mahmudjon Tojiboyev, O'zbekiston xalq artisti Zamira Suyunova va ko'plab ustozlarimizdan san'at sirlarini o'rgandik. Endi sekin-sekin mana shu joyda endi ustoz bitta qo'shiqni eshitamiz endi. Bo'ldi. Ijro etiladigan qo'shig'ingiz muallif haqida ikki og'iz gapirib. Talablaringizga binoan ustozimiz Kamol aka Rahimovni kutaman qo'shiqlarini ijro qilib beraman. Marhamat. Qaror aka, ustozga navbat berib yubordingiz. O'g'illaridan ham eshitmoqchi edik. O'zi har bitta so'zi isboti bilan deb isbotlab ketyapmiz. Bo'ldi shu joyda ikki qator. Kamoliddindan ham bitta ozgina xirgoy eshitdi. Otamning ijodlaridan bir menga yaxshi ko'rgan qo'shig'im bor. Shu qo'shiqdan ozgina xirgoy qilib beraman. Onalarimizga atab mehribon onang bo'lsa degan qo'shiqlarni qo'ldan kelgancha ijro qilaman. Yuragingda g'am bo'lmas,
mehribon onang bo'lsa g'am chekkanidan bo'lmas mehribon onang bo'lsa baxtli kechar onlaring dard bilmaday jonlaring kulfatlari ham bo'lmas mehribon onang bo'lsa baxtli kechar onlaring dard bilmaday jonlaring kulfatlari ham bo'lmas mehribon onang bo'lsa qo'ldan kelgancha rahmat otam yonlarida qo'shiq aytish men uchun juda bir qiyin narsa hayajon bo'ladi yoningizda bir haligi yetuk mutaxassis tursa ijro qilish ancha mushkul kamtarligim joyida bo'ldi kamtarligim bekorga kamolini qo'ymagan ekansiz ustozga o'sha havas qilib manimcha bir yaxshi ovozlari bor ekan kamolini ham hali shohjahondan ham eshitish iloji bo'lsa eshitib ko'ramiz bu Ziyohiddin aka oilaviy mana o'g'illaringiz bilan farzandlaringiz bilan ham baribir yaxshi sozanda yaxshi hofiz maslahatlashib ham yaratasizlarmi qo'shiqni birgalikda albatta billa hozir shu kunlarda ayniqsa shu farzandlarimiz bilan keyin mana sozandalar bilan hamjihatlikda farzandlarimiz bilan musiqalarni uyda billa ishlaymiz shunaqa Ziyohiddin aka orada bir tanaffus qildingiz buni sababi nima deydi siri nima deydi tanaffus yo bir boshqa sohada biznesda sinab ko'rdingizmi o'zingizni yo'q bizda endi boshqa soha yo'q faqat san'at shunga mehrimizni berganmiz endi har bir ijodkorda bo'ladigan bir holat bo'ladi farg'onadansiz marg'ilondansiz biz ko'p boramiz uyilan borib keldik sardor bilan kimniki qaysiki san'atkorni chaqirgan bo'lsak uyidagi hovlisi haligi toklari bir dehqonchiligidan gapirmasdan o'tib ketmaydida sizda ham endi o'z o'zidan bir hovli kichkinagina bir tokcha bo'lsa kerak endi bor farg'onada o'zimizga hovlimiz bor shu otamizni meroslari bir uzumchilik bo'lgan uzumdan o'zlarini o'sha paytlarda ekib ketgan toklari bor uzumlari bor endi hozir bu uzumchilikni mana akam Sirojiddin akam davom ettiryaptilar ular ham qo'llaridan kelgancha mehrini beradilar uzumga keyin yana nima desam bo'ladi bizni o'zi asli otamiz novvoy bo'lganlar novvoy bo'lganlar endi shu bu novvoychilikni davom ettirayotgan hozirda o'sha Sirojiddin akam keyin jiyanlarim davom ettirishadi lekin endi borsam man ham qo'limdan keladi qilaveraman ahrorga choyxona choyxona dedingiz choy quymaysizmi choy quyish esdan chiqdi o'zi sani birinchi choy quyishga chaqirgan men tomonga olib qo'yganingiz har doim esingizdan chiqib ketadi qo'shiqlaringizda pand nasihat yetakchi o'rindada bunga sabab nima endi pand nasihat desak tarbiyaviy ahamiyatga egada bu qo'shiqlar endi o'shaning uchun haligi eshitgan odam nima deydi shu qo'shiqlarimizdan tarbiya olib o'zini bir haligi yo'q ustozlardan shunaqa taklif tushganmi sani ovozing mana shunaqangi yo'nalishga mana shunaqangi janrga to'g'ri keladi Ziyohiddin shu yo'lni davom ettirgin deb yo'q unaqa taklif tushmagan endi man o'zim she'riyatni qaraganimda ko'rganimda yondashaveramanda Nuriddin boya aytib o'tdingiz odamlar bilan yonlarida qo'shiq aytishga baribir hayajon bo'lsada salobatlari bo'lsada hamda mutaxassis qanaqa fikr bildirar ekanlar o'ylab qolaman deb aytib o'tdingiz otangiz bilan orangizda qanchalik masofa bor qanchalik do'stsiz qanchalik suhbatlashasiz dildan masofamiz yaqin avval ota bola bo'lgandan keyin o'ziz bilasiz yaqin bo'ladi va sirdosh bo'ladi ota doim otam bizga yo'l ko'rsatib turadilar yo'lboshchilar avvalo avvalo bizni yaxshi odam bo'linglar
yaxshi xulqilarni chiroyli qilinglar. San'atkor xulqi bilan o'zini tutishi, kiyinishi, doim kiyiminga ham qarab turgin deb davom etadilar. Bir chiqib ketsang, xizmatlarga chiqib ketsang, aytib qo'yadilar shunaqa. Kiyimingni qarab yurgan. Hammani e'tiborisanda bo'ladi. Doim shunaqa yo'l ko'rsatib turadilar. Mani otam yo'l boshlaydi. O'zi har birta bola onasi bilan ham ko'proq sirlashadi-da uyda bo'lgandan keyin. Ota ishda bo'ladi, tadbirlarda bo'ladi. Endi tadbirlarda ijodda bo'lsangiz ham baribir otangiz bilan birga ijod qilasiz. Oyingiz bilan qanaqa? Onam bilan ham yaqin, bir xilda ota-onamiz bilan bir xilda munosabatdamiz. Muhokama qilamiz ko'proq birgalikda. Ijodimizni birgalikda baham ko'rib, muhokama avvalo uyda bo'ladi, birinchi navbatda. Undoq bo'pti, bu joyini bundoq qilish kerak. Muhokama bo'ladi, shunaqa. Lekin xizmatdan qaytganda baribir oyingizga aytsangiz kerak. Bugun qismni kam berdi. Ziyoxiddin Mullajonovda qanday bo'lgan? Ota-onangiz haqida eslasak, ota-onamiz aytayapman-u, san'atga juda ham mehrli insonlar bo'lishgan. Lekin san'atkor bo'lishmagan. San'atkor bo'lishmagan. Bobomiz o'zi Tavakkal Qodirov bilan do'st bo'lganlar. Ustozlari bo'lib qoldi. Do'st bo'lishgan. Rahmiddin aka qilib chaqib, otam ustozlari bo'libdi. Ular qalin do'st bo'lishgan. Tavakkal aka Qodirov borgan joyda bizi bobomiz non yopganlar. Birga yaqin bo'lishgan. Oldin masalan o'sha vodiylarda qatti to'y bo'lsa, o'sha to'yxonaga hovlida bo'lgan, to'yxonaga borib tandir qurishgan. Non yopishganda. Yaqingacha ham bo'lgan shu holatlar. Shu holatlar yaqingacha ham bo'ldi. Endi hozir yetkazib turishgan. Ha, o'sha kirgan mehmonlarga issiq-issiq nonlar yetkazib turishgan. Endi o'sha otam san'atkorlar juda ko'p bilib ichida yurgan ekanlar. Ichlarida yurganlar, ha, o'sha ustoz Tavakkal Qodirov o'zi uyimizga kelib, otamga o'zi zakaz qilib nonlar olib ketganlar. Shunaqa bir haliga o'sha san'atkorlar ichida ko'p yurganlari uchun bizni haligi san'atga san'atkor qilaman deb haligi o'zlariga maqsad qilib qo'ydilar. Keyin o'sha otamni san'atga qanday yaxshi ko'rishlarini ham masalan o'sha yoshligimizda musiqa maktabida o'qib yurganimizda ham Ozarbayjonga borganlar. O'sha yerdan men uchun o'zi maxsus bitta tor olib kelib berganlar istalikka, san'atni yaxshi ko'rganlarini. Keyin shu mashhur Toshkent davlat konservatoriyasiga kirasan deb o'sha niyat qilganlar. O'sha niyatlarni ko'rdilar, kirdim, o'qidik, ustozlarni ko'rdik, barchalarini ko'rib, o'sha otamiz, onamiz masalan radioda bitta qo'shiqchi ijro qilish bo'lsa, haligi tortishuvlar bo'lib qolardi-da. Bular palonchi, pistonchi aytyapti, sizlar, onam, yo bu boshqasi deb haligi tortishuvlar bo'lib qolardi. Bu davralar, endi bu sahnalar juda ham hali qiziqarli o'ziga yarasha bo'lgan. Ziyoxiddin Mullajonov Toshkentga kelgandan keyingi 10 yilgi hayoti nimalarni o'zgartirdi? Nimalarni o'rgatdi? Hayot nima deydi? Endi o'qishga kirdik. Hayot o'ziga o'rgatdi-da. Qana qilib yashash kerakligini. Qiynaldingiz degan savolimga hali javob bermadingiz. Javob ola olmadik. Baribir bu yerda talaba bo'lgansiz. Finansiy tomonlar pul topish tomonlari. Endi talabalik oltin davrim deydi-yu. U qiyinchiliklar ishlamasdi. Endi u masalan uni gapiradigan nima emas. U talabalikda masalan do'stlaringiz bilan o'sha birga o'qigan o'rtoqlar bilan doim bir-birimizni qo'llab-quvvatlab kelganmiz. Hammasi masalan o'sha paytlarda biz haligi faqat san'at to'ylardik-da, ijod to'ylardik. O'qishga kirgan paytlarimizda haligi bolalar bilan repetitsiya qilsak-ku shu bitta qo'shig'imizni yozib olsak, o'sha payt hali Grand Plastinkada Anvar aka Tojiyev ishlaganlar. Shu insonda yozib olishni maqsad qilardik-da. U insonga bir oylab o'chirib yozib qo'yilardi. Albatta. Hozirgi kunda qaliga, ertaga bugun yozib yubor degan narsaman. O'sha insonlarda masalan o'sha narsalar qiyinchiliklar bo'lmagan, sey bo'laveradi. Aka, mana og'ir kunlaringizda oilangizdan tashqari kim suyanchingiz, kim sizga ko'proq ishonib qo'llab-quvvatlab olgan? Suyanchiqlarimiz aka-opalarimizda, ota-onadan. Oilangizdan tashqari. Oiladan tashqari mana bu yerda mana Qodir akam o'tiribdilar. Bular bilan doim hamkorlikda. Mana bu san'atkor, mana shu sozanda ukalarimiz. Keyin ko'p ustozlarimiz bor, o'zlarini maslahatlarni bergan ustozlardan haligi. Buna qilsang bunaqa bo'ladi, masalan o'sha. Shular endi. Bugun ko'rsatuvimizga bekorga bejizsiz chaqirmadik aka, mana shu pand nasihat, tarbiyaviy ahamiyatga qo'shib, shu Sardor ko'proq eshitsin deb
Şu yana bir de koşka navat dedi. Öyle. Merhamet. Üstaz Kemal Nege rahimet koşullardan. Akşam çırağları koşuğunu etmiyorum. Ziyahıdan hekem yukarıda ayıtı buddular. Aki ukelerim, opalarım ge suyengem ben de ayıtı buddular. Kamaluddin, sile de kanaka aki ukeçilik. Şahçakhan bilen bir gün. Şahçakhan bilen. Aki ukeçilik. Uzun münasebetler. Tartışlar. Tartışlar buddular elbette. Uzumuzu kupra, uzumuzu sahamızı, sanat sahası kupra tartışamız. İcadi tartışlar. Bahs gelenip giderdi. Yani otamız yanlarda yürüp. Az bu seyem bu sanat yolunu, sırrını az yine bu seyem urgendik. Şu muhakeme kılıp oturamızı. Muhakeme bulup gitti. Ot, geri bu seyem otamızı hapislerini hem içtip. Bununla kovu genek yapıp uzlarına o genel narsamızı. Yine elege kılıp muhakeme elenip gitti ona. Siz de bana şu narsı tıkılmadı mı? Mumtaz koşuklarını otez bilen birge barabır icra kılı yapsız. Estrada yönelişi uçuş istegi var mı sizde? Estrada yönelişte hem koşula aitiş. Elbette. Bugün günde talebe de sebep oldu. Yönelişte hem bir doğru, bir manalı koşullarda şu estrada yönelişte janrda icat kılış niyetimiz var. Şimdi aste sekinli bile. Sanatkar bulamam diye adam ge otadan yaşlı ustaz oldu. Aynı saatte sanatkar bulsa. Otizm olgan ilk sabahınız nima bo'lgan mana san'at yo'li degan. İlk sabahım bu yo'l qiyinligini tushuntirganlar otam menga birinchi navbatda. Men o'zim endi birinchi imtihonga tayyorlaganlarda birinchi bo'lib o'shunda yig'laganman. Hali ijro qila olmaganimdan, hali ovoz mutatsiya payti bo'lar ekan, o'tish davrida uni ham keyin tushunganmiz. Endi ilmimiz yo'q edi san'atdan, keyin otam buni tushuntirganlar. Keyin yig'laganman, ijro qila olmay. Shunda aytganlar, qiyin ekan bu yo'l deganlar menga. Birinchi olgan savolim shu bo'lgan. Tanlading endi chidaysan. Estradadan kimlarni eshitasiz? Yo'qdin aka, Kamoliddin yoki jahon estradasidan kimlarni tinglaysizlar, yoqtirib? Jahon estradasi. Estradaga avvaliga u qadar yuqori emas, qiziq. O'zimizni ko'proq milliy san'atimizga qiziqishimiz katta. Mana shu vaqtda ham yana bir jiddiy savolda. Mana shu an'anaviy yo'nalish, maqom, og'ir ashulalar baribir ustasisiz va tahlil qila olasiz. Bilasiz. Hozirgi o'rni qanaqa darajada? Siz nima ranjityapti, qanchalik yo'qolib ketyapti va rivojlanib boryapti deb o'ylaysiz? San'atimiz a? San'at. Aynan mana shu an'anaviy ijrochilik. Endi bu san'atimiz xudo xolasa tez kunlarda yana chiroyli holatga keladi, xudo xolasa. E'tibor bor. E'tibor bor. Maqom yo'limizga hozir kunda juda ham katta e'tibor bor. Bizi milliy yo'nalishimizda hozir juda ham serqirra ijodkorlar bor. Yosh ukalarimiz bor, mana endi chiqib kelayotgan. Ustozlarimiz bor. Shularni qo'lida tahsil olib xalqimizga shu milliy yo'nalishimizni, maqom yo'nalishimizni yetishtirib kelayotgan ukalarimiz bor. Men o'ylayman, san'atimiz, milliy yo'nalishimiz hech qachon o'zini joyini yo'qotmaydi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bundan ham yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Aka, siz eshitib kelayotgan hozirgi kunda tirik hofizlarimizdan kim? O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevni eshitaman ko'proq. O'zi yoshligimda bular qo'shig'ini aytib katta bo'lganmanda o'zi. Haligi dunyoni qizg'anma mendan azizim qo'shiqlari bo'lardi. Keyin o'sha kuy sehriga qo'shiqlari, orzularim asta-asta degan qo'shiqlari. Shu qo'shiqlarni o'zim maktabda o'qib yurgan paytimizda o'sha 6-7 sinfda o'sha bu qo'shiqlar chiqqan edi-da, bu shularni ijro qilib yurardim. Endi o'sha ijro qilgan joyingizdan ozgina xirgoy eshitsak, Sherali Jo'rayev repertuari. İlacı bu sen. İki katar. İki katar ha. Kerman'ı eşittim sizden ben. Kerman iki katar. Si. Kerman'ın mallik bilen Urni'de türgen kaşni El sever adamda bulgen Sabr ile bardaşni
yılda can indin aziz tut. Sen geçin yılda hoşni, yılge sal kilse kolingden, aklı pes bir başni. Saklamaz sendir de hiç kim, kımmeti yukta hoşni. Şu koşullarda. Bana şu koşuktan bir savol tug'ildi de, ustoz san'atkorlarning ijodiga baribir murojaat qilgansiz. Albatta. Repertuarlardan qo'shiq ijro etgansiz. Qarshilik bildirmaganmilar? Kamoliddin Rahimovlarning ijodlariga ko'p haligi nima deydi, yoshlikdan qiziqib kelganmizda ustozlar. Yo, bizga endi ustozdan ben mana hozir bu şey ko'chamdan jonon qo'shig'ini aytdingiz-ku, unda Imrod aka Islom telefon orqali so'rab nima qilganlar. Endi men haligi ustozni bir 3-4 ta qo'shiqlarini ijro qilganimda o'zim uylariga borib, Sherali Jo'rayevni ustozimizni uylariga borib so'raganman shu haligi buzuq qo'l degan qo'shiqlarni yaxshi ko'raman. Keyin haligi Dilbar qo'lida sozi. O'sha borib o'zlaridan so'rab endi ustozam bizga nima qilganlar, nima deydilar endi haligi buzmasdan to'g'ri ijod qilsang, ijro qilsang qil, mayli deganlar. Umrlari uzoq bo'lsin, sog' bo'lsinlar duo qilib, duolarni olib kelganmiz. Yashang, salomat bo'ling. Oilangizdagi qaysi qadriyat yo'qolib ketmasligini xohlaysiz? Oilamdagi mehr qadriyati, oqibat qadriyati. Men nima deydi, oilani hurmat qilamizki, Allohga shukr mana farzandlarimiz, ahli ayolimiz. Biz doim hamjihatlikda biz bir-birimizni hurmat qilamiz. Shu hurmat qilishimiz, hamjihatligimiz, mehrimiz hech qachon yo'qolmasligini so'rayman Allohdan. O'g'il farzandlarining tarbiyasida eng muhim narsa nima deb o'ylaysiz? Ayniqsa san'atkor farzandlar bo'lsa, davrada, katta davrlarda bo'ladi, xalq ichida bo'ladi. Asosan o'g'il farzandlar tarbiyasida ular odobi xulqida o'z-o'zidan farzandlar ham baribir sizga shogird. Ham farzand, ham shogird. Ulardan tashqari ham shogirdlar bormi? O'rgatib kelyapsizmi mana shu san'at yo'lini? Endi shogirdlar hozir Xudoga shukr qilaman. Juda ko'p ukalarimiz telefon qilib, ustoz, ustoz deb, ustoz, men qo'shig'ingizni ijro qilsam maylimi deb so'rashadi. O'zimni yaratgan qo'shiqlarimdan ijro qilaman deydi. Ustozlarning qo'shiqlaridan baribir haligi sizdan so'raymiz-da baribir deb telefon qilib qolishadi. Shogirdlarimiz ko'p. Qo'shiqlaringizni ichida o'zingiz sevib va qizg'onadigan qo'shig'ingiz bormi? Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz. Ichingizga bermayman deganingiz. Endi qizg'onsam baribir har birta xobs qizg'onadi bu. Lekin men o'sha haligi bir ustozning suhbatida bo'lganman, Kamol aka Rahimovni suhbatlarida. Shu ustozni o'zlari menga shu butun albomlarni menga taqdim qilganlar. Masalan, o'sha ko'chamdan jonon qo'shig'ini ijro qilganimdan keyin bundan keyin men bu qo'shiqda kelmaganingdan aytasan, o'sha kutaman deb aytasan, o'sha mana shunaqa qilib o'zlari bir repertuarni bir tuzib berganlarda ustoz o'zlari bir suhbatlarida. O'shaning uchun haligi ustoz endi men jon buzib qo'yibman, noto'g'ri ijro qilib qo'yibman u bo'lsangiz, ustoz aytardilarki, mayli mayli, uni qo'shiq buzilsa ham qancha ishlanib ijro qilinursa o'zi hayot o'sha qo'shiqni o'zi tarbiyalab joyiga keltirib qo'yar dedilarda ustoz. Ustoz o'tib ketdilar. Mana ustozni repertuaridan nimadir ijro qilaman desangiz, endi ularni oilasidan hech kim hozir qarshilik ko'rsatmayaptimi? Endi ko'rsatishmaydi. Chunki ustoz farzandlarini yonida shu gapni menga aytgan. Ha, bo'ldi. Unda tushunadi. Agar mabodo bu yoqdan nima qilganda, men bilmadim men. Ziyoxiddinga yo'q demalaring. O'zlari shu mendan keyin bu qo'shiqdan keyin buni ijro qilasan deb o'zlari
Şahsen farzandlar da oldu, şagirdler de oldu etkenler. Ben şimdi şükür kılamam ki ustozni şu dualarını alıp. Chiroyli tilaklaringiz. Ben aytganim o'sha Farg'onadagi uzoq o'sha Marg'ilondagi qo'shnilar, mahalladoshlar, yurtdoshlar, yo'qdagi sozandalarimiz oilasi ham chiroyli tilaklaringiz. O'zbekiston ahliga chiroyli tilaklaymiz. Olam bor, O'zbekiston xalqimiz tinch bo'lsin. Iloyim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hech qachon haligi mana pandemiyalar, bunaqa kasalliklardan yiroq bo'laylik. Xonadonlar tinch bo'lsin. Kimki oilasi Allohdan nima so'ragan bo'lsa afzali bilan ziyodasi bilan bersin Alloh. İyi hamma sizlarga ham shu tilaklarimiz. Umringlar uzoq bo'lsin. Bravo. Do'stlarga, qo'shnilarga. Yurtimizga ko'z tegmasin. Ilohim bundan ham gullab yashnaversin, rivojlanaversin. Tinchligimiz bardavom bo'lsin. Yaxshiliklar bo'lsin, to'ylar bo'lsin, tadbirlar bo'lsin. Biz borib xizmat qilaveraylik. Yaxshi. Qism qo'shildani. Rahmat. O'zlar. Yo, yo, sizdan bo'lsin. Ustozdan o'tmagan shogird shogird emas. Bir eshitdik qani. Ketaymi? Davay. Azizlar, mana shunday chiroyli suhbat guvohiga aylandik birga. Ziyohiddin akam ham aytib o'tdilar, bugun ham choyxonamiz bor deb. Hamma choyxonaga shoshyapti ekan. O'zi meni ham choyxonam bor. Ahror aka yangi yo'lga. Mirishkor mahallamadi. Mirishkor mahallasiga choyxonaga osh aytib qo'yganlar borish kerak. Biz esa Sholigor mahallaga. Shunday ekan azizlar, mana shunday xursandchilik kunlar bo'lsin. Choyxona, ulfatlar davrasida, yaqinlar davrasida har doim hamma uyda sog'-salomat ko'rishguncha salomat bo'linglar. Aziz yurtdoshlar, mahalladoshlar, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Yana ro'parasi bir haftadan keyin ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi bitta chiroyli tarona eshitamiz. Marhamat.